Amaga assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga minimal, eng arzon bo'sh to'lov bilan chiqadigan avtomobil narxlarini tanishtirib o'tamiz. Bu yerda Sparklarni 600 dollar bilan, Nexus 2larni 1000 dollar, 1200 dollar bilan, Nexus 3larni 1500, 1800 dollar bilan tanlab olib ketishlaringiz mumkin. Bunoqa imkoniyatni sizlarga Moga avtokredit beradi. Hozir men Buxoro shahridagi Moga avtokreditni filialidaman. Nasib bo'lsa, hozir sizlarga bo'lgan yangiliklar bilan, narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Videoni o'tkazmasdan ko'rib, bir donadan like bosib, kanalni yangilab, buni bilib qo'yinglar. Davlat aka, keling xon aka. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsiz aka? Rahmat, xo'sh. Hammaga assalomu alaykum. Davlat aka, mana Mogo avtokreditni Buxoro filialini menejeri. Aka, bugun nima yangiliklar bo'ldi Mogoda? Bizda endi Mogoda yangiliklar, Sparklarimizning narxlari arzon bo'ldi. Aha. Endi bu safar qimmatdan boshlab ketdik, endi arzondan boshlab kelamiz. Bu videoga arzondan boshlaymiz aslida. Ha, arzondan. O'tgan safar Nexus 3lardan, Nexus 2lardan tanishtirdik. Bu safar mana ko'rib tursizlar, Sparklarni navrot qilinganlar kelgan. Keyin bitta klientimiz ham xarid qilganlar, o'sha ham videoga chiqib beradilar. Albatta, o'sha ham videoga chiqib beradilar. Hozir kishini ham videoga chiqarib, o'sha ham videoga chiqaramiz. To'liq ma'lumot beramiz. Hozir sizlarga mana kamerani o'zim olib, davom etaman. Davlat aka bilan Sparkchilarni sizlarga yaxshisini taxlab qo'yganlar. Ko'ringlar, mana navrotchilari bor. Sparklarni ham taxlab qo'ygan bizlar. Aka, qaysisini sotib oldinglar? Mana buni? Mana. 848 ni sotib oldinglar. 848 o'g'lim. Avtomat korobka. Avtomat. Hozir klientimiz ichkarida ofisda o'tiribdilar. Ofisning adresini birdan tanishtirib o'ting, Davlat aka. Ofisimizning adresi Buxoro shahar. Mana Detskiy bolitsaning yon tomoni. Detskiy bolitsaning. Paxtoy park ro'parasi. Paxtoy park. Paxtoy park ro'parasi i minor. Minorda Minor savdo majmuasining ro'parasi. Mana shu yerda chorrahada. Mana bu o'ng, mana bu tarafda. Bu yoq karvondan kelishmi? Ha, karvondan kelishda o'ng tomonda. Karvondan kelishda o'ng qo'lda. Mana shu zaniyam pastda, birinchi etajda ofis. Bu yerda Matizdan boshlab ketaveramiz, aka? Ha, endi Matizdan boshlab ketaveramiz. Endi yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Bizada mana mashinalar mana masalan 01 nomerli mashinalar bo'lsa agar 2 soatda bir dona pasport evaziga hal taqlab beraman. Agar ko'chadan kelgan mashinalar bo'lsa agar, ko'chadan kelgan mashinalar bo'lsa agar, ularni 2 kunda, chunki nomeri Toshkentdan kelish kerak. Shuni kutiladi 2 kun ichida. Mana masalan, mana mashinalar sotilgan. Ha, mana mashinalar. Mana mashinalar sotilgan, Matizlar mana. Matizlar sotilgan. Bularning raqami kelishini kutyapmiz. Kecha sotildi, ertaga nasib bo'lsa raqami keladi. Toshkentdan raqam keladi. Mana 3 avtomobil, Nexus 2 avtomobilimizdan sotilgan. Tushunarli. Demak, sizlarda ba'zi tayyor bo'lsa, 2 soatda bitadi. 2 soatda bitadi. Agar sizga yoqgan mashin, ko'chadagi mashin bo'lsa, uni 2 kunda. 2 kun? Ha. 2 kunda dokument qilib berasiz. 2 kunda dokument qilib beramiz. Chunki mashina Toshkentdan borib, 01 nomer nima bo'lib ketish kerak. Demak, kelib sizlardagi mashinalarni ko'rsa, yo'q, o'zimga yoqqan mashin bor, shuni olmoqchiman desa, albatta. Olib berasizlar. Hamma narsani qilib beramiz. Faqat shu o'zimizning mashinalarni. Faqat shu o'zimizning GM mashinalarini. GM mashinalarini chiqarib berasizlar. Mana bizga ketdik. Birinchi mashinamiz Matiz avtomashinasi. O'sha Matizimizning narxi 70 million so'm. 70 million so'm. 7 million so'm bosh to'lov, ya'ni 500 dollar bilan chiqarib beramiz. 500 dollar bilan. 500 dollar bilan chiqarib beramiz mashinamizni. Buni sastayanasiz qanaqa aka? Sastayanasi mashinamiz zo'r. Spark rul. Chihol, chihol folik, hamma narsasi bor. Metan ham bor. Metan gaz baloni bor. Metan gaz baloni bor. Bunga 10% mi minimal to'lov? Minimal to'lov 10% aka. Ha, 10% to'lov bilan chiqarib beramiz. Mana yozib qo'yilibdi. Mogo. Variantga mashina. Avtokredit variantga mashina. 10% to'lov bilan olib ketasizlar. Ya'ni 7 million. 7 million so'm bilan olib ketasizlar. Hamma dokumenti bo'ladi, 7 million. Hamma dokumenti. Mashinamizni kraskasi yo'q, toza faqat krilloda pitnosi bor, tamom. Mana shu krilloda pitnosi bor. Mana shu krilloda pitnosi bor. Xarajati yo'q ekan, 4 ta balon yaxshi. 4 ta balon yaxshi. Orqalar tonirovka qilingan. Best. Yili necha dedingiz? Yili 2014. 14-yil Matiz Best. Matiz Best. Keyin yana boshqa mashinalar ham bor bu yerda. Keyingi mashinamiz Spark. Spark avtomashinasi yili 18. 18. Yili 18 mexanika mashinamiz. Ikkinchi pozitsiya. Narxi 84 million so'm. 8 million 400 ming boshlang'ich to'lov bilan chiqarib beramiz. 84 million so'm. 10% boshlang'ich to'lov bilan chiqarib beramiz. 4 ta balonlar yaxshi. 10% boshlang'ich to'lov, ya'ni 8 million 400 ming. Mashinamiz propanda. Propanda. Holati zo'r, ishlari ham zo'r, ideal holatda. Aha. Xarajati yo'q. Xarajati yo'q. Propanda yurgan mashina. Propanda yurgan mashina.
Yaxshi. Chiqol poliklari. Balonlar ham yangi. Probeki bir kruv. Bir kruv yurgan. Kraskalarichi? Kraskalari faqatgina mana shu krilloda. Mana shu krilloda kraska bor, qolgan joyi toza. Mijgar pultlar ledlar qo'yilgan. Pultlari bor, ledlari bor. Bizani kanaldan telefon qilgan klientlarga necha pul chegirma qilib berasiz? Chegirmalarni qilib beramiz, aka. 500 ming, 1 milliongacha chegirmalarni qilib beramiz. Aka, narxidan ham kelishasizmi? Narx bilan ham kelishamiz. O'tib berasizmi narxni? Albatta. Bo'ldi, aka. Narxidan o'tib beramiz. Bu Spark-chi? Mana bu Spark avtomashinamiz, buning yili 2018. 18. Qisqa balonlari, yangi. Yangi bo'lsin-a? Ideal holatda. Mashinani ichi ham zo'r. Abilsovkalar, nomerlar pastga tushirilgan. Oho, qimmat chiqollar, multirullar, rullar qo'yilgan. Video registrator, antiradar, mijigar, kemot magnitofon. Hamma narsa bor ekan. Magnitofon, usit. Hamma narsasi bor. Usitlar ham bor. Albatta. Orqada kemot kolonkalari ham bor ekan. Kemot kolonka, usitlar bor. Mers faralar. Sotilmaganmi hali? Yo'q, bu sotilmabdi hali. Metan gazli, kemot mana yaxshi kolonkalargacha bu metan gaz tayyor ekan nima uchun? Tayyor mo. Sparkmisan Spark. Necha pul buni tan narxi aka? Buni akajon mashinamizning tan narxi 89 million so'm. 1000 dollar boshlang'ich to'lov bilan, ya'ni 1000 dollar ham emas. 11 million 500 ming so'm bilan chiqarib beramiz. 89 million aytilishi. Aytilishi. Kami bormi? 11 million 11.5 million bilan chiqarib beramiz mashinani. 11 million 1.5 million bilan kelaversa bo'ladi-a? Albatta. Yana telefon qilib kelishaverasizlar. Yana telefon qilib kelishib, kelib turib ko'rsangizlar, mana savdolashsangizlar ham bo'ladi. Albatta. Bu Sparkcha ham sotilgan. Buni Sparkimiz sotildi, haqiqatan ham. Hozir ichkariga mijoz bilan ham adelna gaplashamiz. Buni Sparkimiz 85 millionga sotildi. 85 million. 85 millionga sotildi. Avtomat korobka, yil 2015. Mashinacha holati zo'r ekan lekin-a. Mashinamizning holati zo'r, avtomat korobka, chiqol poliklari bor. 2015 avtomat. 15 avtomat korobka. Motor birligimi shunday yo 1.5? Motor bir bo'ladi. Bir birlik, ha? Birlik. Saka diskalar qo'yilgan, Nexia 3-tiki, Mers faralar, bamperga qo'yilgan. Metan gaz balonda. Metani ham bor. Deflektorlar, chiqol poliklar. Hamma narsasi bor ekan mana yerda. Mashinamiz ideal holatda. Necha pul bilan olib ketdinglar endi? Mashinani o'zi asli 10%lik boshlang'ich to'lov bilan sotayotgandik. Mijozimiz 20% boshlang'ich to'lov bilan olib ketdilar. Oylik to'lovi o'zlariga asrob bo'lish uchun. 20% to'lov olib ketdilar? Ha, 20% boshlang'ich to'lov bilan olib ketdilar. Mashinaning egasini o'z video oxiriga ko'rsatamiz, nasib bo'lsa ofisga kirib. Albatta, albatta. Bu yerda Nexia 3lar ham bor. Keyingi mashinamiz Nexia 3, mexanik avtomashinamiz. Narxi 101 million so'm. 101 million? 20 million boshlang'ich to'lov bilan chiqaramiz. 20 million bilan olib ketadi, ha? 20 million bilan olib ketishingiz mumkin. 4 ta balonlari yaxshi, saka diskalari bor. Yangi holatlari zo'r. Gaz bormi? Mashinamiz propan gaz balon. Propanmi? Aha. Mexanik ekan-a. Holati yaxshi, mexanika. Nechinchi yil dedingiz? 2016 aka. 16. 2016. Narxi 101 million so'm, 20 million boshlang'ich to'lov bilan olib ketishingiz. 20 million bilan olib ketadi. Kelishtirib berasizmi narxidan? Narxini yana kelishtiramiz. Mashinamiz kraskasi yo'q, toza. Kraskasi toza mashin. Toza mashina. Kelaverasizlar, kelib ko'rib, gaplashib olib ketasizlar bemalol. Aka, biror masalan kamchilik chiqib qolmaydi-a, nasib bo'lsa tekshirib olaveradi. Yo'q, kamchilik uman mijoz xohlasa o'zini ustasiga aytib tekshirsin, xohlasa ustani olib kelib tekshirsin. Uman mashinamizda kamchilik yo'q. Bo'ldi, akajon, gap yo'q. Yana keyingi mashin Nexia 2 ham bor ekan-a. Nexia 2 mana haqiqiy legenda, Nexia 2 avtomashinamiz. Bu avtomashinamiz holati zo'r. Kruговой tonirovka. 4 ta sharmxov balon, kruговой tonirovka. Ruxsatnomalari bor. Mashinamiz kruговой shumkada. Kruговой shumka ham bo'lgan. Kruговой shumkadan bor. 1.6. 1.6. Bu nomerlar tayyor ekan-a? Nomerlar hamma narsasi tayyor. Metan gaz baloni bor. Rul Malibu, Lacetti Sirena, chiqol poliklari o'ta zo'r. Mana mashinchani ko'rib turibsizlar, holatlari zo'r. Mana Nexia 2 ni ko'rsatib o'taman savollarni. Registratorlargacha bu pultlari ham bu shumka qilingan chiqol polik qimmatidan Malibu Rul, Captiva Bradway. Evakor polik, Black Piano polnisti. Mashinchaga mehr berilgan ekan. Sidena Lacetti. Sidenalar Lacetti 3-chi pozitsiya. 2-chi, 3-chi pozitsiya mana. Ko'ringlar, padlokotnik. Barlari ham bor. Orqasiga ham padlokotnik bari bor. Mashinasi. Kruговой shumka, kruговой tonirovka, gaz bormi? Ruxsatnomalari ham bor. Metan gaz baloni ham bor. Metan gaz, tonirovka ruxsati ham bormi? Tonirovka. I stroboskoplari ham bor mashinamizda.
Oho. Ular lekin noqonuniy narsalar. Mana, hammasi ruxsatnomalar bor aka. Yo'q-ku. Stroboskoplargacha bor ekan mashinchani. Mana, stroboskoplar migalkalariga ham bor. Migalkalari ham bor. Bu mashina nechi pul narxi, Davlat aka? Mashinamizning narxi 91 million so'm aka. Kraskasi yo'qmi? Kraskasi toza. Toza. 100% kraskasi toza. Qancha probeg yurgan bu? Probegi 106 000 ta. Bir kuruk-da. Bir kuruk. 106 000 ta probegi. Aka, buni 18 million 200 000 so'm bosh to'lov bilan olib ketasiz. 18 million 200. 200 000 so'm. Kam bormi yana 1-2 so'm? Yana u gaplashiladi. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz, ha. Tushunarli. Mashinchani kelib, ko'rib mazaxibda haydab ko'rsa ham bo'ladi. Bemalol haydab ko'rib, holatini ustalaringizga tekshirtirib, bemalol olib kelib ketaverasiz. Ravon Next 3. Next 3 avtomat 2018 yili. 18. 2018. Mashinamizning narxi 112 million so'm. 112 million. Kraskasi? Kraskasi toza. Toza mashina ekan. 100% toza kraskasi. Mana avtomat. Yili 18. Yili 18. 4 ta kumxo balon. Kumxo balonlar yangi. Mashinamiz benzinda yurgan. Benzin. Probeg 80 000. Nechi pul buning narxi aka? Buning narxi 112 million so'm ta narxi. 112 million. 300% bo'sh to'lov bilan chiqariladi. 33 million so'm bilan chiqarib beramiz. 33 million so'm. 30% bo'sh to'lov bunga? Ha, 30% bo'sh to'lov. Kamroq chiqarsa bo'lmaydimi 20% bilan? Yo'q, bizada 100 million dan narxi 32 mashinani 30% bosh to'lov beradi. 100 milliongacha? 100 milliongacha 10%, 85 million dan 100 milliongacha 20%, 100 million dan 32 30% bosh to'lov bilan chiqarib beramiz. Demak 85 million bo'lsa 8.5 million bilan 8.5 million bilan chiqarib beramiz. Mana hozir sparklarni ko'rsatdim-ku, 85 million, 84 million. Ya 100 milliondan oshsa 30% bo'ladi. Albatta. Lekin nomer, pomer hammasi ichida bo'ladi. Hammasi ichida, o'sha bosh to'lovning ichida, hammasi bosh to'lovning ichida. I tanidan ham minus bo'ladi, bosh to'lov ichiga hamma narsasi, hujjat, dokumentatsiyasi hammasi kiradi. Keyin aka, sizlardan mashina olib ketgan klientlar oylik to'lovini to'lab yuribdi masalan. Qo'liga ishni pul tushib qolsa bir 10 million, 15 million. Ha. Sirozi kelib turib, masalan, tanidan kamaytiraman desa, yo'li bormi? Albatta. Shundan kelib, masalan, shu oyda qo'lida 2 million 15 millionni qo'yib turing, 2 million pulni ko'p bo'lib kamaytirsa tanidan, o'shanga ham yangi grafik chiqarib beraman. Grafik o'zgaradi, 2 million tushsa. O'zgargan grafik. Dasi 2 million, 1 million ham o'rtacha to'lasa, arzon grafik chiqarib beraman. Grafik sirasi o'zgaradi. Sirasi o'zgaradi. 1 million, 12 million to'lasa, bemalol 10% boshlang'ich to'lov qilgan bo'lsa, 20%lik o'tkazib beraman. 20%lik qilgan bo'lsa, 30%lik o'tkazib beraman. 30% bo'lsa, undan ham ziyodga o'tkazib beraman. Demak, bemalol qo'rqmasdan kelaveradi, pul yig'ib. Qo'rqmasdan kelib, tanadan kamaytirib yopsangiz ham bo'ladi. Agar mana shu yerda ko'rgan mashinalaringizdan boshqa mashina olish niyatlaringiz bo'lsa, o'zlaringizni akalaringiz, ukalaringiz, qo'shnilaringizdan olmoqchi bo'lsalaringiz, uni ham qilib beramiz. Uni ham qilib beradilar. Uni ham albatta zo'r qilib beramiz. Chiroyli narxlarda qilib beradilar. Chiroyli narxlarda. Mana, gap yo'q. Kelaverasizlar, Moga Avtokredit Buxoro filiali. Endi misol ofisdagi Spark'ni olgan mijozimiz bilan gaplashamiz. Ofisda ham ko'rsatib ketamiz, ha? Ofisda ham ko'rsatib ketamiz. Bo'ldi aka. Abdurov aka, bu kishi klientimizmi? Bu kishi ha, mijozimiz, yana bitta mijozimiz. Mana Spark avtomashinasini xarid qildilar bizdan. Bizaga ishonch bildirib, mana bizani juda ko'p tarmoqlardan ko'rib, ishonch bildirib kelibdilar. Mana xudo xolasi ishonchlarini oqlashga nasib bo'lsa, harakat qilamiz. Avtomashinani o'zingiz ko'rib oldingiz, o'zingizga yoqdi. Shartlarimiz qanaqa? Shartlarimiz oddiymi? Yaxshimi? Vaqtida to'lov qilish kerak. Ha. Tamam shu. Hamma joydagida. Oson oson ekanmi shartlarimiz bizani? Osha oson ekan. Nima qiyinchilik man ko'rganim yo'q. Hammasi joyida. Manga ma'qul. Spark. Spark olsa nechi pulga chiqadi? 85 millionga. 85. Aha, 20% bilan oldim. Yili 15, avtomat korobka, hammasi zo'r. Avtomat. Ha. Sostanasi yaxshi. Sostanasi ideal. Ha. Ha, yaxshi. Mana shu avtomashinamizni xarid. Rahmat. Salom kelinglar. Mayli. Salomat bo'ling. Yaxshi kunlar zamining. Charchamang. El xizmatida biz har doimgidek. Marhamat. Yo, yo, mana mijozlarimiz bor, xudoga shukr, kelib turishdi. Nasib inshaalloh, nasib. Xudo xolasa. Ko'proq kelib tursangiz, ko'proq klientlarni olamiz nasib bo'lsa inshaalloh. Moga avtosalonimizga kelinglar, yana bironta o'rtacha salon savollaringiz bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilib, bemalol so'rasangiz mumkin. Avtosalonimizga sizlarga qulay bo'lgan variantlarda bir dona pasport evaziga
iş kanaka iş haklarsız iş hak talep kılmazdan çıkar birimiz maşallah. Ha maş joylarına etmeye gittiniz sizlere iş hakkı. İş hakkı ortuşta hüccetle talep kılmaz. Bir dona pasportla vazge çıkar birimiz. Kafil mi falan söylemeyiz değil mi? Yok. Kafil söyledi. Fakat yine 85 milyondan orta maşallah kafil söyledi. 85 milyon sömden yukarı ne kadar? Ham kafil işler şart emez. İşleşem şart emez. İşleşem şart emez. Pasport dona pasportla öze böldü. Kafilli pasport bölse böldü ha? Hı hı. Şunarlı yaka. Bemalol kelasizda mana shu ofisimizga Buxoro shahridagi lokatsiyani tushuntirib o'tdik. Yana savollar bo'lsa telefon qilaversiz-a? Ha, savollar bo'lsa pastdagi raqamlarga bemalol o'tib. O'zbekistondan polni ko'radi-da bizadan aka. Albatta, 12 viloyat, 12 ta viloyatga ham xizmat ko'rsatamiz. 12 ta viloyatga xizmat ko'rsatasizlar. Albatta. 8 ta viloyatimizga o'zimizning filiallarimiz ham bor. Bizaga kelib o'tirmasdan o'sha filiallarimizga bemalol murojaat qilishlaringiz ham mumkin. Bizani mabodo Samarqand Surxondaryo, Qashqadaryodan kelayotganlar? Albatta, Samarqand, Toshkent, Navoiy, Termiz, Andijon, Namangan, Navoiy, Buxoro 8 ta filialimiz mavjud. Mana shu shaharda filialimiz bor. Albatta. Bo'ldi aka. Bemalol kelaverasizlar. Davlat aka, charchamang. Sizlarga rivoj. Keyingi videoda ko'rishguncha aka. Obunachilar kelaverasizlar Buxoro shahridagi Mogoni filialiga. Sizlarni mana bu chiroyli mashinalarni olib ketishlaringizga xudo xohlasa yordam beramiz.